Assalomu alaykum. Yangi bir rubrika ochdik. Mana, tomosha qilinglar. Hozir qaysi so'zga olog deb qo'yishsa, zo'r bo'lib ketyapti-ku. Urolog, psixolog, hech ham psix. Bizada dangal dangal gaplar aytilgani uchun bizani ko'rsatuvning nomi Dangolog. Dangolog ko'rsatuviga savolimiz. Akajon, ayting qani, nimaga bir xil jo'ralarim bilan yaxshi kelishaman, ba'zilari mani круг ga qo'yishmaydi? Конечно, qo'yishmaydi. Hozir boshqa odam bo'lsa, sizga darrov o'zingizdan xato qidiring, boshqa yo'q, bu tabiat. Hamma bilan kelisholmaysiz, конечно, ukajon. A ko'rganmiz biron marta bo'ri bilan подручка qilib quyon yurganini bog' darasiga. Shuning uchun eskilar aytadi-da, rangingdan kelib chiq deb. Masalan, qanaqa mevasiz deb o'ylaysiz o'zingizni, mana, ukajon? Deylik, ha, bodringsiz, mana. Pomidor bilan zo'r kelishasiz. Garmdori, o't o'lanlar bilan o'pishib ko'rishasiz. Chakki, turplar bilan ibi har kuni o'tirish. Zo'r, yo'q, siz обязательно shu banan bilan jo'ra bo'lishingiz kerak. Обязательно shu qulupnay bilan quchoqlashib choy ichib, iloji yo'q. Bodringsiz. Qulupnay, banan bilan iloji yo'q. Ye. Hay, o'zingiz o'ylang, mana osh pishsa ham siz bor, masalan, shashlik pishsa ham siz bor, baribir соленый variantingiz bor, свежий variant. Mana man, masalan, garmdori. To'g'ri, hammaga yoqmasligi mumkin. Bitta ikkitasi kattaroq tishlab yuborsa, o'ldi, u keyin og'iz yonadi. To'g'ri, lekin garmdorini ham o'zini fanatlari bor. Ha, to'g'ri, shunaqa bodringlar bor sizga o'xshagan. Ustini sariq qilib bo'yab olganda hamma u banan kelyapti deb qars qars qarsak, yo'q. Uni ichi boshqa, yuzi boshqa. U уже unaqa odam bo'lishi kerak. Agar o'ziz bo'lib yashamoqchi bo'lsangiz, o'zizni rangingizni tan oling, tamom. O'zizcha zerikarli deb o'ylaysizdan, bir kun чеснок bilan yuring, bir kun mana зелень bilan, ha, bir kun anaqa chak turp bilan maza qilib aylanib yuravermaysizmi? Yo, bu kishi обязательно o'zi asal bilan yurishlari kerak bu kishi. Ye. Мороженое bilan ikkovlari bitta stolga o'tirish. Iloji yo'q uni. Kommentariyaga o'zlaringizni hech kim yecholmayotgan stilchalaringiz bo'lsa, yozinglar. Biz shartta javob beramiz. Faqat sizni allab ha deb doktorga boring, u yoqqa boring, unday demaymiz biz. Dangal shart shart. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la cha.